Assalomu alaykum hammaga. Qo'y tarozimiz. Uzunligi 1.20, eni 70. Mol tarozlarimiz yig'ishtirilgan holati. Reshotkalari ko'tariladi. Ikkita eshigi bor. Tepasi arkasi bor. Yig'ilgan holati bu. Bu tarozilarimiz 2 tonnalik bo'ladi. Bu tarozimizning narxi 510 dollarga berilyapti. 2 yil garantiyasi bilan. Zapchast Turkiyaniki. O'rta Osiyo bo'yicha yetkazib berish xizmatimiz bor. Kelishilgan holda доставка si alohida. Mana tarozilarimiz. Bular ruhli tarozilar 1.25 ga 1.25 ta ramalari. Orqasidagi 1.5 ga 1.5 холодильник larga поддон tarozimiz deyiladi. Bular Labo, Bongo, Gazel tarozilarida ramalari. Ma'lumotlarimiz kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Bu tarozimiz без reshotkalik mol tarozimiz. Uzunligi 2 metr, eni 1 metr. Buni ham ko'tarish tonnasi 2 tonnalik bo'ladi. 2 yil garantiyasi bilan zapchast Turkiyaniki bo'ladi bu ham. Bunimizni narxi 410 dollarga berilyapti. Доставка si alohida.